Qarang, aka. Molni qarang. O'ta yuvosh yevichlari ham zo'r, bexijolat. Videoni o'tkazmasdan turing, molni великан ini, kattasini olasiz. Yuvoshliging qarang, jonivorda. Yuvoshligi, ha? Omma badani ham Bunaqasi kamdan kam keladi, omma. Редкий keladi. To'ppa to'g'ri. Buni o'tkazmasdan, aka, shu bosing gazini, aka. Qarang, Bundan keyingi umuman molni nuqsoni ko'raman. Bo'yi necha, do'stim, buni bo'yi? 1.35 ga olaversin. 1.35 ga. Aka, bu qarang, mana shu molni olib boqing, mana taklif qildim, aka, oling. Ostilarni qarang, jonivorda hozirda. Yoradi sutni. Sut yo'nalishi, aka. Hali nimada ko'rganmiz? Tilzularda, Shvetsiyada yuradi-ku. Ha, Tozalar, aka, mana shular o'shani bolalaridan. O'rniga bola tushib qolsa, xudo xohlasa bular, do'stim. Azbek bormi? Bo'yi necha, bolani qarang, aka. Aka. Ukovi ham yaxshi, toza. Toza, Просто toza. Pullarda farq bor. Toza, 100 talik mana shu ikkovsi, aka. Shved. Otishga tayyor. Bo'yi necha buni, Azbek? Bu 1.30 ga olaversin buni. 1.30, a? Olaversin 1.30. Faqat Azbek, biz aytganga kiring, aka. Mol yaxshi, molni Eshitib o'zim qarang. tavsiya qilaman. To'g'risi, men o'zim ham ish qilib oldim. Shved bilan simmentalni nima desam bo'ladi? Jinnisimi haqiqiy? Azbek gap. Lakni bosishaversin, ishi bor. Bo'ldi. Bo'lgan, o'zim minib yuribman. O'zi minib yuribsiz. O'zim minib yuribman, Xudoberdi aka. Bo'yi necha chiqadi, Ahrorbek? Bo'yi 1.60 ta atrofida. 1.60 ta atrofida. Bir bo'y bilan maza qiladi minsa. Bu sho'x emasmi? Yuvoshiga javob beradi. Tepmaydimi? Yo'q, mana. Xudoberdi aka. Banglatib emasmi, Mana. qo'rqaman. Ha, joning sog' bo'lsin. Bu necha yashar endi? 1.5, 1.1 da atrofida, 1.5 atrofida. 1.5 da atrofida. Xo'p, narxi nechi pul narxi? Narxiga 23,5 million so'm. Assalomu alaykum, Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va bizni kuzatuvchilar hamda xonajin ishqibozlari. Xonajinda номер один laridan, akalar, chempionlardan, российский порода, eston, shved, aka, ola-qora tiniqlaridan, aka. Bu xonajinlarni Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Archazor mahallasidan har doimgidek Azbeklar xonadonidamiz, akalar. Sizlar videodan uzoqlashmasdan qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar, aka. Номер один laridan qilib beramiz. Toza qonlilardan olmoqchi bo'lsangiz, qotishga tayyorlaridan olib borasiz, sementalga shuni qo'yib qo'yasiz. O'zi bo'g'oz orasida bo'g'oz chiqib qolishlari ham mumkin deyaptilar. 50 50 beraveramiz. Toza савойский shvedlaridan tortib, estonlardan jup-jup bosib yuboradigan xonalarga keldi, akalar. Buni qarang, shvedlar toza qonligi olib borasiz, xohlasangiz xonagacha tekshirtirib olaverasiz. Toza qonli савойский shvedlar, mana shoxdorlari, yoshrog'i. Bunisi endi nimadan shishqon teri, bunisi ham shved. Puli arzonlaridan, aka, ilojini boricha narxlarni arzon qo'yishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan qo'llab-quvvatlab, bizni layk bosib, kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib, qayerdan ko'ryapti turgan bo'lsangiz ham bizni bitta yozib qo'ying, aka, sizga ответ qaytarishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Bunaqangi ola-qorani kichikroq pullari yengilidan, aka. Assortimentidan e'tibor berib turing, aka, narxlari atrofga qaraganda arzon qo'yamiz. Har doimgidan ham bugun arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Azbi bugun o'zlari aytdilar, chiroyli qilib narxni tushirib beraman. Bundan arzon topib olishsa, mollarni 1 million 1 million o'tkazib beraman deyaptilar, akalar. Xo'p, buni Azbiydan o'zlaridan ma'lumotlarni olamiz. Azbiy, assalomu Keling, alaykum. do'stim. Siz ham to'rtta, charchamasdan. Juma ayyomlaringiz bilan. Rahmat, o'zingizni ham o'sha Obunachilaringiz hammalarini tabriklaymiz. Rahmat. Do'stim, bugun mana zo'rlarni olib kelib berdim. Har xil nimalardan, assortimentlardan. Xudo xohlasa, narxlarni bomba qilamiz bugun. Narxlar oshna, qarab turing. O'tgan safar ham zo'r qilib tushirib berdingiz. O'tgan Oshna, safar ham zo'r. Talashmadim, a? Aha. Bu safargi ham talashmayman, faqat arzon gapirsangiz. Yo'lida qilib, zo'r qilib gapiraman, Bo'ldi. do'stim, ko'rasiz. Великан laridan. Bombalaridan. Do'stim, ba keling. Mana uningiz Mollar oshna. ko'rsatdingiz-a? Ha, ko'rsatdim. Eng toza qonligi российский порода sini tozasi. Yuztalik, aka. yuztalik. 100. Akalar, telefonga qanaqa chiqyapti bilmadim, yoniga boring o'rta. Mana, Mana shu mana. molni. Ha. Buni qarang. Yelkasidan turibdi Azbeda. 150. 150 bor, a? 145 ga olishaversin, 5 sm pasaytyapti. 170, 180 bo'lsa, Azbek hisoblab ko'ravering, aka. Molni великан i. Xo'p, Azbek, bu bo'g'ozmi, Birinchi bo'g'oz anavi. basmi oshna? Buni qarang. Voy, mashalloh. Aka. Endi, do'stim, men ham shu molga olganman. Aha. Mana shu molga beraman. Ko'z oldirganingiz yo'q, Ha, a? yo'q. Ama buqani ichida yurgan ekan. Bo'ldi, gap yo'q. Oshni Bo'g'oz olib chiqing. bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Ha. 50 50 olaverasizlar, aka, bo'g'ozsizligi aniq emas. Ha, iloyim bo'g'oz chiqib qolsin. Aka, Amali molni 100 tali originali. Toza qonligi. Yurgizing, yurgizing, do'stim. Mana shu Mana, bitta. do'stim. Oyoq Joni qo'ldan sog'. Aka, buni qarang. Joning sog'. Moling bormi? Bor de. Molni nimasam bo'ladi? Telefonga qanaqa chiqyapti bilmadim. Telefonga man qarab turing, Azbek. Telefonga, akalar, Kichkina chiqyapti kichkinasi telefonga. ham telefonga bir xil ko'rinadi, kattasi ham bir xil ko'rinadi. Metr tashlab, xohlasangiz video qilib o'ziga tashlab beradi. Azbek, yoniga boringda, kallasini ko'taringda. Mana. Do'stim. Akalar, hisoblab qo'yavering. Azbek 180 bo'lsa, mol o'zi 1,5 metrda. Chiqadi indamasdan. Chiqadi, 1,5 metr, a? Yengil, yengil. 1,5 metr. Aka, bu qarang. Xo'p, 2 yasharmi hozir bu? 2 yashar. 2 yashar, bu qarang, aka. Molni qarang. O'ta yuvosh, yevichlari ham zo'r, bexijolat. Videoni o'tkazmasdan turing, molni великан ini kattasini olasiz. Yuvoshliging qarang, jonivorda. Yuvoshligi, ha? Omma badani ham Bunaqasi kamdan kam keladi, omma. Редкий keladi. To'ppa to'g'ri. Buni o'tkazmasdan, aka, shu bosing gazini, aka. Qarang, Bundan keyingi janobor. Molni ko'raman demasdan o'ylanmang. Uzunligi ham boru. Necha metr? 3 metr bo'lsa kerak boru mana shu. Sog'ib ichaman, zo'r qilib sigir qilaman deganlar mana olishsin mana. Bo'ldi, Azizbek, Kishilik. Ko'p kuttirmaymiz, do'stlar. Ba keling. Siz Ana. bilan savdolashaylik endi. Narx toshni narxini ayting menga. Narxi nechi pul qilib berasiz? Narxi 45 desam ko'taradi. 45 desa ko'tarasiz. Sizga Ko'taradi. yarashmaydi. Sizga yarashmaydi. Omali bitta gapiraman, so'ramaysiz. Bo'ldi, oshna, molga qarab turib gapiring. Man past bo'lsa bo'ldir, gap yo'q deyman. Baland bo'lsa, apo men so'rayman. 39 million so'm kami bor. Bo'ldi, mashalloh. Вообще zo'r gapirib ber. Bo'ldi. 45 ham desam ko'taradiganingizga men 42 dan keladi deb turgandim. To'g'ri, gapni ochiq. Bu qarab turing. Bo'ldi, bering. Mana. Toshkentgacha qilib berasiz. Bo'ldi ya. Bo'ldi. Toshkentgacha доставка si bor. Aka, Toshkentga chiqib beraman. Qizig'i yo'q. Samarqand vohagacha qilib beriladi, faqat kelishilgan holda, aka. 100 gacha boradi. Vohalarga ham qilib beraveraman, доставка sini ham kelishamiz. Ha, o'sha aytyapman. Aka, buni qarab turing. Hisobda oling. Azbekni bilan bunday hisobda olib turib, aka, molni ko'rib turib, bunday qilsa bo'ylari o'zi Oyoqlarni ham aytadi, qarang, aka. istagan tuyadi, do'stim. Bo'ldi. Xo'p, akalar, buni endi Azbekni o'zidan nima qilsangiz, Telegramlari bor. Video qilib bo'ylarini o'lchab tashlab ham yuboraverasiz. Bo'laveradimi, aka? Tashlab yuboradilar. Bexil o'lchab bering desa, o'lchab ham beraveraman. Bo'ldi, metrlab. Ha, bo'ldi, o'rtoq, bayladik Ne uni. ahvolchi yo'q, qo'yib yuboraversin ha buni. Ha, загон ga olib boribmi? Загон ga qo'yib yuboraversin. Yo'q. Tezlashdik. Men o'zim olib chiqib ko'raman. Bo'ldi, olib boringlar, qo'yib qo'yinglar. Akalar, bu qanchada yuribdi, iloyim Mana, ostini qarang. Bo'g'oz bo'lib qolsin. Bo'ldi. Biz Eston, akalar, qaymoqli mol Pachka. so'ragan bo'lsangiz, akam, kinilariga e'tibor berib qo'ying, sut yo'nalishiga, baquvvatligiga Pachka. e'tibor berib qo'ying. Ketdik, qarang. Mashalloh. Akalar, qaymog'ida boru 3 litrdan 1 litr qaymoq bo'ladi bu molda. Pachka, do'stim. Pachka, коробка, aka, коробка larga e'tibor bering. Bo'ldi, shuni ushlab turing. Eston порода sini tozasidan. To'g'rimi? Adashmayapmanmi? To'ppa to'g'ri. 100 taligi. 100 talik, aka. Ko'zlariga e'tibor bering. Oq quloq, oq tumshuq. Bo'yi nechi bo'yi, do'stim? Bo'yi 1.35 chiqadi, 1.30 ga olaversin. Kininglarni qarang, bu sut yo'nalishiga. 1.30 ga olaversin, 1.30 ga. 1.30 ga olaversin. Xo'p, narxi? Narxi aytaman, so'ramaysiz. Bo'ldi. Zo'r bo'lsa 26,5 kami bor. 26 million 500 ming Kami bor. Aka, nima bo'ldi hozir? Mana, nima bo'ldi, ey aka? Yozing man kommentariyga. Molni tepasini, orqasini olib bering, pachka. 4 son narsa. Oyoqlarigacha ko'rsating. Ha, 4 son, 4 son deysizlar, bir xilgilar yozib yuboradi. 4 son degani, aka, mana Buni qarab tushungani tushunadi. Mana, Tushunmaganlar gapiraveradi. aka. Bir xil mana ko'ti past bo'lib, bunday bo'lib suyurib bo'lib tursa, ular 4 son deyilmaydi. Mani o'zim bilganim, aka, yana bilmadim. Keyin tirsaklarga e'tibor berib qo'ying. Ichkariga bunaqachasi kirib ketib qolmagan, chiqib ketib qolmagan, aqabaqa. 4 soni mana shu. Azizbek, 26 million 500 ming kam bor. Kami bor. Bu qarab turing. Tushib beriladi, Buni telefon sherigi ham turibdi. Sherigi ham turibdi. Olib chiqing, tashini sherigi bilan ham chiroyli. Ahror, sherigini olib chiqing. Juplab yuboramiz, a? Azizbek, Chiqing sherigini. juplab yuboramizmi yoki yengilroq? Juplab yuborilaveradi. O'koni jup olsa yana ham yo'lida qilib beradi. Bo'ldi. Bo'ldi, olib boring. Olib keling buyoqqa, To'g'ri. Almashtiring. Olib kelavering, olib kelavering. Buni qarang, aka. Ikkovini birga chiqarib bering. Ikkovsi juda напарный ekan jonivor. Mashalloh. Buni qarang, напарный ini qarang. Bo'ldi, Azizbek, bitta yurgizib oyoq qo'lini ko'raylikchi. Mana. Qoqsam yetmaydimi, bir Ya, qator ko'rsatib qo'yamiz bexijolat, toshni. do'stim. Endi xafa bo'lmay, oshna, Ya yurgizmasak bo'lmaydi. bexijolat. Ko'rib Buni olasiz qarang. mana. Aka, ikkovsini borib bitta bosib yuboradigan xonasi. Buni bo'yi nechi, buni bo'yi? Ha, buniki undan oz-moz baland, bir 5 santimetr baland. Aka, 1.35 ga olaversin buni. 1.35 ga, buni qarang. Oq tumshuq, shoxlari ham oq shox, aka. Jersiga chatishgan. Ha, to'xtang, bu to'g'ri sotilmayapti o'zimda bu nima? Jersiga chatishgan. Jersiga chatishgan ekan, aka. Bo'ldi, Sherigini to'ppa to'g'ri. ko'rsatib bering, qarang. Ya, sherigi chempion sherigi ham. Azizbek, buni puli nechi pul? O'zi nechi pul, sherigi bilan, jupi bilan nechi pul? Buni 27,5 deyapman. 27 yarim. Ana shu narxida ketaveradi bu. O'sha Jup narxida olsang ketaveradimi? ketdi 26,5 dan. 26,5 dan. Olib Jup kelingchi, bitta ketdi. juplaylikchi. Jupiga 26,5 dan. Voy mashalloh. Aka, nima bo'lyapti? Ikkovsini jupiga 26,5 million so'mdan ketdi. 1.35 ga 1.30 olaverasiz, aka. Aka, mol turishini qarang, Tayson bo'lyapti. Ketdi, qaytardik, qaytardik. Akalar, Jupiga olsa ketdi, yakkasiga boshqa narx. Kelishiladi. Bu akalar Kelishtirib beraman, maqsad sotish. Sut yo'nalishiga, aka, buni olasiz, aka. Mana Qaymog'i borku bularda. 3 litrdan 1 litr qaymoq bo'ladi-da bu. Jersi Sutga, bu mollar faqat sutga. Sut yo'nalishiga, aka, bolani ham beradi, aka, bular. Xo'p, ketdik, bayladik, aka. O'tkazib yubormasdan bosing gazini. Oling, yakkaga oling, oling, jupini oling. Mana bunisi ham o'rtacha mol emas, подарка emas, aka, omma lekin. Yana eng yaxshi ko'rgan mollarimdan. To'g'risi, men o'zim Shved 100 taligi. Shved 100 ga 100. Men o'zim 100 taligi Shved bilan Shved, Shved do'stim. ishqibozimanda, aka. Originali. Gap ochig'i. Mana shular aka 100% toza qonligi aka. Xonagacha tekshirib olishaversin. Qonigacha tekshirib olar ekansiz. Tekshirsin. Aka, nima desam bo'ladi? Bu shvedlar boru, номер один shvedlar. Ha, do'stim. Oshna, bular германский, manimcha, adashmasam, a? Yuztaligi, do'stim, o'sha германский. Aka. Bu qarang. Yuztaligi mana. Va aka, o'zim yaxshi ko'raman Qarang. buni mollar. Tuyog'idan kallasigacha shunday ko'rsating. Umuman nuqsoni yo'q. Joning sog' bo'lgur. Bo'yi necha, do'stim, buni bo'yi? 1.35 ga olaversin. 1.35 ga. Aka, bu qarang, mana shu molni olib boqing, mana taklif qildim, aka, oling. Ostilarni qarang, janavorda hozirda. Janivor. Yoradi sutni. Sut yo'nalishi aka bu. Hali nimada ko'rganmiz? Tilzularda, Shvetsiyada yuradi-ku. Ha, ana. Tozalar aka, mana shular o'shani bolalaridan. Qoniga bola tushib qolsa, xudo xohlasa bo'lar, do'stim. Azizbek, bo'yi necha buni bo'yi? 1.35. Aka, videoni o'tkazmasdan turing, aka, mol chempioni. Har bitta molni o'ziga yarasha narxi bor, o'ziga yarasha nimasi bor. Sorti bor. Aka, kimdir shved kishi bor, kimdir Estoniya, kimdir Obunachilarni ko'ryapsiz, har xil sortlarni olib Bu kelyapmiz. Ha, shved aka simmental bilan pashti barobar yuribdi-da hozir. To'ppa to'g'ri. Bizni sharoitga zo'r tushyapti. Oshna Aytaymi? Ha, mana shu narxni ayt. 40 desam ko'taradi bu ham. Ko'taradi. 40 tez ko'taradi. Boshqa 36 chiroyli. million kami bor. Necha pul? 36 kami bor. Voy, mashalloh. Kami bor. Kami bor. Dastlabki ketdi O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda. Ketdi, Buni qilib butun beraman. O'zbekiston Qilib beraman. sevadi buni. Ketdi, Shved qilib beraman. parodani. Bo'ldi? Qilib beriladi. Aka, bosing. O'zbekistonlik bo'lsangiz bo'ldi. 36 Ketdi million so'm mana. kam bor. Kelishamiz, aka. 100 gacha boradi, aka. Buni qarang, aka. Номер один ini oling, oling, номер один ini oling. Aka, toza qonligini oling. Bosing gazini. Keyin Navbatdagimiz ham, aka, shved. Razakosini parlab yuborar ekansiz, aka. Sizni o'g'lingizga juda tushadi, akaxon. Par, ikkovi par. Voy, jonim sog' bo'lgurlar, aka. Buni mollar, aka. Oqtarib yurib ham topolmaysiz, yor. Aka, buni qarang. Tirsaklariga e'tibor berib qo'ying, orqa ketlari bir xil. Bu manimcha azbi unga qaraganda sal ingichkaroq, u baquvvatroq. Ha, u Aka. baquvvat. Bu sal unga qaraganda 3-4 Ha. oylik yosh ham manimcha. Ha. Ha, to'g'rimi? Buni qarang, aka. Pulida ham farqi bor. Pulida ham farqi bormi? Pul olani qarang, aka. Aka. Ikkovi ham yaxshi, toza. Toza, Просто toza. pullarda farqi bor, xolos. Toza, 100 talik mana shu ikkovsi, aka. Shved. Qochishga tayyor. Bo'yi nechi buni, Azbek? Bu 1.30 ga olaversin buni. 1.30 a? Olaversin 1.30 ga. Azbek, do'stim, faqat iltimos, mana shu ikkovsini menga chiroyli qilib bering narxini. 29 million kami bor. 29. 30 demadim. Adashmadingiz? 1 million tushirib. Adashmadingiz? Adashmadim. Bo'ldi. 29 million so'm, aka. Bugun juma ayyomga bonus bo'lyapti. Juma ayyomga akalar bonus ekan, ey, bosing. Bu narxlar muhim emas. Azizam. Telefon qilingizdan tushib beraman. Azbek, mana shuni o'zim obunachim bor, oshna. Chiroyli qilib o'tib bering. 500 o'tdim yana. Voy, malad. Yana 28 yarim. Boring. Aka, bosing mana shu molni Yana oling. tushib beraman. Yana tushib berasiz. Mana shu Telefon molni olib qilishsa? tashlab qo'ying. Aka, keyin molni qochirib, Bunlar, janivor. 2 oylik, 3 Bunlar. oylik qilib turib sotaman deb, aka, bitta bozorga soling. Pulingizga, aka, ikkovsi bo'lib borib 15-20 million pul Ha, tashlaydi. bittasi bekorga qoladi, do'stim. Ha, pulingiz, aka, nima desam bo'ladi? Qochirib olsangiz bo'ldi. Pulingizga pul qo'shmoqchi bo'lsangiz, bosing gazini ikkovsini, aka. O'ylanmasdan. Faqat biz aytganga kiring, aka. Mol yaxshi molni Eshitib o'zim qarang. tavsiya qilaman. Ya, To'g'risi, men o'zim ham ish qilib. Shved bilan simmentalni nima desam bo'ladi? Jinnisi haqiqiy. Azbet gap Laykni bosishaversin, ishi bor. Bo'ldi. Bosing gazini, aka. Xo'p, bu sichqon teri shvedmi bu? Nima bu? O'shanaqa. Shved sortida endi. Shved sorti, xullas, Shved. aka. Nomini o'zingiz qo'ying. Xullas, biz hozir bu yerda Ammo yevi tishi, tani joni sog'. Azizbek, qarab turing. Hozir buni shvedligi shved. Kashtan shved deydimi? Qanaqadir shvedda endi, to'g'rimi? Shved. Shvedligi shved. Bag'rini, aka, o'zlaringga qo'yib beramiz. Nomini o'zlaring qo'yinglar, aka. Ammo baliq. Omad Yevi tishi semirib pachka. nima o'zi bo'ladi? Semirib dumba solib yuboribdi, aka. Qarang. Bo'yi nechi buni, Azizbek? 1.20 ga olaversin. 1.20 ga. 1.20 dan baland, 1.20 ga olaversin. Xo'p. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Azizbek, do'stim, pulini ayting. 22 million kami bor. Kimdir bunga ishqiboz bo'ladi, 22 million kami bor. 22 million kami bor. Kami bor, tushib beraman yana. Aka, haligi bu ko'chatda bu, aka, semizga uvol bu. Gapni Ammo yo'lida qilib aytyapman, yo'lida qilib sotaman. To'ppa to'g'ri. To'g'risi, bugun ham o'zim ham sotdim. 21 ga sotdim, gapni ochig'i. Shved basidi u. Ammo bunchalik basidi. Semizroq, kichkina. Bu semizning hisobiga semizga ham oladi-yu, bular semizga sotilmaydi, aka. Zotga sotiladi bu. To'g'rimi? Sigir qilaman deganlar. Sigir qilaman degan obunachimiz bo'lsa, aka, 22 million so'm kam bor. To'liq ma'lumotni Azbekdan olasiz, aka. Bosing gazini. Bosing, o'zingizda bo'lsa nechi pul deysiz, akaxon. Olib ketaveryapman. Bosing gazini. Ichkariga olib kirib. Navbatdagi shvedimiz. Polvon bu, polvon. Polvoncha. Hozirgilarda singlari aka. Buni qarang. Voy, joning sog' bo'lgin. Puli yengilidan so'ragan bo'lsangiz, bo'ylari 120 bordir, do'stim. Bor. 120 плюс минус ga beraylik. Ha, 120. 1-2 santimetr ag'i yo'q bag'i. To'xtating. Aka, mana qarab turing. Pulingiz nechi pul endi? Shu 20 million ag'bag'da bo'lsa, pulingiz ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqani olib, faqat mehr bering, olib borib, mehr berib, bir 4 oy, 5 oy boqing. Iloji bo'lsa qo'yib qo'ying, qochiring. Yuvosh, nihoyatda Sekin bozorga yuvosh. Olib chiqib, yo uyingizga xaridor chaqirib, bitta savdo qildirib ko'ring, pulingizga pul qo'shadi, aka. To'g'rimi? Sog' To'ppa bo'ling. to'g'ri. Xo'p, Azizbek, 120 плюс минус ga narxi? 21,5 kami bor. 21 million 500 ming so'm. Kami bor. Mashalloh, aka. Nomi Shved. Nomi Shved, oq quloq tumshuq, aka. Hisob qilib tashlaversin. To'g'risi, ha, Zo'r gapirdi. Zo'r, 24, 23 yo'q. To'xtab turing. To'xtab turing. Oq quloq, oq tumshuq. O, mana qarang. Nihoyatda yuvosh, beg'am. Oq tumshuqlarga e'tibor bering. Aka, bosib yuborsangiz bo'laveradigan xonasidan bu. Kichkina yosh Bo'ldi. bola ham yetalab boqaveradi o'g'illar. Bo'ldi, 21,5 kam bor. Kami Ketdi. bor. Aytilgan gap muhim emas. Tashilmasdan yuraver. Zo'ridan mana puli yengilrog'ini, kichikrog'ini so'raganlarga. Российский порода sini puli yengilrog'idan. Haligida Aka, kattasini chiqardi-yu, o'shani kichkinasidan. O'shani sinisi. Sinisi. Aka, ha, bu ikkovsi telefonga bir xil ko'rilayotgan bo'lishi mumkin. Narigi mol juda katta, aka. Ha, u Bu вообще. Endi bu unga qaraganda kichikroq. O'shani sortidan mana. O'shani sortidan. Ammo puli yengil. Sabr qilasiz, o'shunaqangi bo'ladi bu. To'g'rimi? Adashmayapman? To'ppa to'g'ri. Nechi pul puli buni? 22,5 kami bor. 22,5 kam. Kami bor. Voy, mashalloh. Aka, siz boqing, bir 4 oy, 5 oy boqing. O'sha 39 lik mol bilan bemalol olishaveradi, aka. Bosdilar qarang. Azizbek, bo'yi nechi? 20 mi bu ham? Ha, 1.20 olaversin. 1.20 ga. Bu qarang, toppонlarni qarang. Bexijolat molni yeb Azizbek? ichishiga tan jon sog'lik. Pulni kelishtirib beriladi. Kelishtirib beraman, telefon qilishsin, yana tushib beriladi. Nechi pul dedik? 22,5 million kami bor. 22 million 500 ming so'm. Kami bor. Aka, to'g'risi, Mol, ko'ryapsiz, mollar do'stim. bir oy oldin 24, 25 million edi. Hozir vaqtdan foydalaning, olib tashlab qo'ying. Bir oydan keyin sovuq tushadi-ku. Bu mollarni aka 25 millionga topolmaysiz. Qarang. Mana aytdi deysiz. To'g'rimi, Azizbek? To'ppa to'g'ri. Bosing. Aka, o'ylanmay telefon qiling. Qarang. O'zim tavsiya qilyapman. Yaxshi. Bo'ldi, ketdik. Bitta otimiz bor, chempioni zo'ri. Ana shuni ham sotamiz, mana bugun bonusga qo'yib yuboryapman shuni. To'y, a? To'y. Bo'ldi. Ana shu jiyan qarab yuribdi shogird bola. O'zi Mashalloh. olib chiqib mana gapirib beradi. Qani, olib chiqing. Ha, Ahrorchi. Bering mikrofonni. Bu yerdagi bitta qora bayrimizni ham bekitib qo'ydik, topib chiqdik mana. Voy, mashalloh. Otni Hali ham nima zo'rida, yo'q ekan, Xudoberdi aka. Bitta Multfilm bor-ku, obunachi qanaqasi? Multfilm bor. Qora bayir zo'ri. Ha, joning sog' bo'lgur. Aka, buni qarang. Qora bayirni bu mingi bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lgan, o'zim minib yuribman. O'zingiz minib yuribsiz? O'zim minib yuribman, Xudoberdi aka. Bo'yi necha chiqadi, Ahrorbek? Bo'yi 1.60 ta atrofida. 1.60 ta atrofida. Bir Tortinchi, obunachi tortinchi. maza qiladi, minsa. Bu sho'x emasmi? Yuvoshiga javob beradi. Tepmaydimi? Yo'q, mana. Xudoberdi aka. Banglatib emasmi, Mana. qo'qamanda? Va, joning sog' bo'lgur. Bu necha yashar endi? 1,5, 1.1 atrofida, 1,5 atrofida. 1,5 da atrofida. Xo'p, narxi nechi pul narxi? Narxiga 23,5 million so'm. Vodiy bo'ylab ketaveradi. Xayrini qilib beramiz. 23 million 500 ming so'm xayri bor. Aka, 23 million so'm obunachilar, Xudoberdi Mana. aka. Yana tushing, yana. Ana narx tushiryapti, Azizbek. Ustoz gap o'lmas. 22,5 million so'm xayrini qilib beramiz. 22,5? Ustoz gap o'lguncha. Молодец, uka. Bosing gazini. 22 million 500 ming so'm. Sapchiydimi bu? Juma ayromiga. Juma ayyomiga, akalar, bonus, aka. 22 million 500 ming so'm, 500 ming. 160 плюс минус avag'ida. Xo'p, akalar, buni to'liq ma'lumotini endi egalaridan olasiz. Hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Номер один larni qo'yishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Пока, пока.